Siz ko'zingizni oching. O'zingiz o'zingizni o'ldirmang. Siz juda ko'p narsalarga arzisiz. Siz betakrorsiz. Siz kuchlisiz, siz jozibalisiz. Siz bundan-da yaxshiroq insonga arzisiz. Siz bundan-da yaxshiroq narsalarga arzisiz. Kecha video chiqargandim TikTok, Instagram, YouTube'ga qo'yganimda juda ko'p ayollar tushkun kayfiyatdagi ayollar kommentariy yozishyapti. Shunaqa sizlar bilan gaplashgim keldi, sizlarga motivatsiya bergim keldi. Yuzma-yuz o'tirib sizlarga kuch bergim keldi, sizlarga dalda bergim keldi. Rosa ham xohladim, chin yurakdan aytayapman, ishoning. Mana kechasi bilan o'ylab, yana sizlarni tushkun kayfiyatdan chiqarish uchun, sizlarga motivatsiya berish uchun video qilishga qaror qildim. Hayot oldinda bir oynaga qarang, o'zingizni go'zalligingizni qarang. Siz ko'zlaringiz ko'r bo'lib qolib, bitta shaxsga mahkam ushlab olyapsiz, yopishib olyapsiz bitta jismga. Siz o'zingizni seving, birinchi o'rinda Allohni seving. Undan keyin o'zingizni seving. Bitta shaxsga yopishib olib Allohni unutib qo'yganingiz uchun Allohni qahri kelib, qarang, sizni ajratib tashladi, yolg'iz qoldirdi. Birinchi o'rinda shukronalik qilishni unutmasligimiz kerak. Har kuni bir necha marotaba Allohni eslab, Allohga shukr qilishimiz kerak va o'zimizni sevishni o'rganishimiz kerak. Qizlar kelinglar, bugundan boshlab biz yangi insonga aylanamiz. Masalan, tasavvur qiling, so'lib qolgan gul va chiroyli yashnab turgan gul. Erkak kishi qaysi birini tanlaydi? So'lib qolgan gulnimi yoki chiroyli ochilib turgan gulnimi? Demak, biz chiroyli ochilib turgan gulni qiyofasiga kelamiz. Uning uchun nima qilamiz? Kechqurundan boshlaymiz. Uzog'i bilan bir 10 kun mana shu holatni takrorlasangiz, siz umuman boshqa ayolga aylanasiz, ishoning. Buni nafaqat ayollar, qizlar, yigitlar, erkaklar ham qilishi mumkin. Kechqurun dushga kirib chiqamiz, chiroyli bo'lib, yuzlarimizga chiroyli shirin hidli kremlarni surib olamiz, badanlarimizga badan uchun kremlarni surib olamiz, chiroyli qilib. Miyatadan choy damlaymiz. Miyata bu asabni tinchlantiruvchi. 8'dan keyin telefonni o'chirib tashlaymiz. Bu muolajani boshlashdan oldin siz kimni unutmoqchisiz? Telefonlaringizdan rasmlarini umuman o'chirib tashlaymiz. Telefon raqamlarini o'chiramiz va birorta saytlarga, Instagram, Telegram, Facebook, qanaqa sayt bo'lsa umuman kirmaymiz. O'sha inson haqida gapirishni to'xtatamiz. Dugonamiz bilan telefon qilib, o'sha inson haqida gapirishni umuman absolyutni yig'ishtirib qo'yamiz. Biz umuman boshqa odamga aylanyapmiz. Kechqurun uxlashimiz oldidan soat 8'dan keyin telefonlarni o'chirib tashlaymiz. Kechasi 12:00-1:00 gacha internetlarga o'tirishni yig'ishtiramiz. Chunki uzoq vaqt internetga o'tirganingizdan keyin o'zi asabiyiz charchagan, miyangizdan olmasdan uxlaysiz, ertasi kuni ham asabiy bo'lib yurasiz yoki ishda kattalariz gapirgan gaplar yoqmaydi yoki uyda bolalaringizning jig'ligi, har-hashalari yoqmaydi, janjal qilgingiz keladi, yig'lagingiz keladi. Agar siz to'yib uxlasangiz, ertasi kun xursand bo'lib yurasiz, quvnoq bo'lib yurasiz. Kechqurun uxlashimizdan oldin chiroyli shifobaxsh choy damlab olamiz. Har xil giyohlardan yoki miyatalardan choyni ichib, ko'zimizni yumib dengiz ustiga uchib yurgandek shunaqa chiroyli xayol suramiz. Agar e'tibor berib ko'rgan bo'lsangiz, yomon xayol, nimanidir yomon xayol sursangiz, o'sha hayotingizda bo'lib qoladi. Doim biz yomon xayol surish o'rniga chiroyli xayol suramiz. Dengiz ustiga uchib yurgandek hayotingizda yangi keladigan ayol yoki yangi keladigan erkakni qiyofasini xayol suramiz. Ishoning, mana shu narsa bo'ladi. Tajribada kuzatilgan, nimani havas qilsangiz, nimani orzu qilsangiz, ertami kechmi sabr qiling, baribir o'sha narsaga erishasiz. Hayol surib, chiroyli bo'lib uxlaymiz. Men yuqorida aytib o'tganimdek, 8'dan keyin telefonlarimizni umuman o'chirib tashlaymiz. Mana shirin uyquda uxlab yotganingizda ham kimdir sizga telefon qilib bo'lsa, o'zi asablaringiz charchagan, yana uxlolmaysiz, uyqingiz buziladi. Men soat 8'dan keyin absolyutni birorta ijtimoiy tarmoqlar, internetdan foydalanmayman, telefondan foydalanmayman. O'zimdan 1 metr telefonni uzoq qo'yib qo'yaman. Asabi charchagan odamga juda ham telefon yana zarar beradi.
uy yumushlarini qilayotganda yuz-yuzda tabassum bilan birorta qo'shiqni xirgoy qilib, umuman eski narsalarni unutish kerak. Yuragingizdagi kirliklarni umuman chiqarib xayrlashing bu narsa bilan. Masalan, agar siz kimnidir yomon ko'rib yursangiz, hech qachon baxtli bo'la olmaysiz. Yomon ko'rgan insoningizni yurakdan chiqarib tashlang, atrofdagilarga mehr bilan, sevgi bilan qaray boshlang. O'shanda sekin-asta sizning hayotingiz iziga tushib ketadi. Yuragingizga kimga nisbatan g'arazligingiz, kiringiz, nafratingiz bo'lsa, hech qachon siz baxtli bo'la olmaysiz. Men buni tajribada kuzatganman. Men rivojlanib zo'r bo'lib ketgandan keyin men bilan aloqani uzib ketgan ba'zi bir ayollar bor. Hech qachon ularni ishi yurishib ketganini ko'rmayman. Lekin men ularga nisbatan hech qachon g'arazim yo'q, yomon niyatim yo'q. Ko'nglim toza. Eshigimdan kelsa quchoq ochib kutib olaman. Qizlar shunday ekan, biz ertalabdan boshlab umuman boshqa qiyofaga kiramiz. Ertalab chiroyli bo'lib, oynaga qarab, yengilligini makiyaj qilamiz yoki go'zallik saloniga borib, umuman boshqa ayolga aylanamiz. Ochiq-sochiq kiyinmaymiz. Bachkani buyanmaymiz. Yengilgina chiroyli bo'lib buyanamiz. Chiroyli o'zimizga yarashgan yopiq kiyimlarni kiyib olamiz. O'zingizga yarashgan kiyimlarni kiying. Keng, qop-qora kiyimlarni kiyib olmang. Iloji boricha ochiq, yorqin ranglar kiyamiz. Iloji boricha yana tabassum qilib yuramiz. Yuqorida aytib o'tgandek, unutmoqchi bo'lgan insonimiz haqida umuman boshqa kishi bilan gaplashmaymiz. 10 kungina sabr qilib shu muolajalarni qilsangiz, umuman osongina unutasiz. Gulzara Norova, ertaro aytsangiz bo'lmasmi deb xursand bo'lib qolib, kommentariyga yozishingiz mumkin. Yoki o'sha asabingiz buzilib, kasal bo'lib, betob bo'lib yurgan kunlaringizga afsuslanib ketasiz. Ayol kishi juda ko'p stressga tushishi ko'krak kasalliklariga olib kelishi mumkin. Yoki bachchadon kasalliklarga olib kelishi mumkin. Uydagilaringizni bo'g'ib qo'yishingiz mumkin kayfiyatsiz yurib. Qizlar, hayot juda ham chiroyli, hayot juda ham go'zal. Eslaringdan chiqmasin, hali mana shunaqa xafa bo'lib yurgan kunlaringiz afsuslanib ketasizlar. Yana kimni qanday savollari bo'lsa, kommentariyga yozib qoldiringlar. Men sizlar bilan men ustozim Turkiyadan, turk psixolog Toshkentdan ayol kishi psixolog bilan birgalikda ishlayapman, hamkorlikda. Ayollar haqida juda ko'p narsalarni o'rganyapman. Hozir u haqida ham aytsam, mavzumiz umuman aralashib ketadi. Shuning uchun har doim postepeni oz-oz ayollarga motivatsiya berishni boshlayman. Ayollar, barcha ayollarimiz, qizlarimiz, hammalaring juda ham go'zalsizlar, juda ham mehribonsizlar. Iloji boricha kimgadir bo'lsa ham ozgina yaxshilik qilishga harakat qiling. Agar birovga yaxshilik qilmasangiz, sizning hayotingizga yaxshilik kirib kelmaydi. Buni men tajribada kuzatganman. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda mana shu ehson ishlari, xayrli ishlarni qilib, kimlandir ko'ngil olganda doim ishlarim yurisha boshlaydi. 90 yoshli boboga yordam berishni boshlaganimda universitetga o'qishga kirish umuman xayolimga yo'q edi. Osmondan tushgandek universitetga birinchi kurs talabasi bo'ldim. Yana boshqa plan qilgan ishlarim amalga oshdi. Shunday ekan, har kuni Allohga shukronalik qilish, birinchi Allohni sevish va o'zingizni sevish va kimgadir bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham ko'nglini ko'tarib yaxshilik qilish. Yomon so'zlarni o'rniga yaxshi so'zlar ishlatish. Kimda erkaklik energiyasi ko'payib ketgan bo'lsa, ayollarga xos kiyimlarni kiyib yuring. Erkaklarga xos kiyimlarni kiymasdan taqinchoqlar taqing, chiroyli bezanib yuring, chiroyli bo'lib kulib yuring. Barcha ayollarning go'zalligi, omad, baxt tark etmasin. Barchalaringni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan Gulsara Norova bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha barchaga xayr, sog' bo'linglar.